endi keyingi turdagi qiymatni qabul qiluvchi o'zgaruvchimiz bu bull, ya'ni bullion nomlanadi. Komentariyada buni yozib qo'yaman. Bullion bu qisqachasiga bull. Bu ikkitagina qiymatni qabul qiladi o'ziga. Birinchi nom beramiz o'zgaruvchimizga. Demak, bo'lishi mumkin. Nima deb berishimiz mumkin? To'xtadi. False yoki true. Berishimiz mumkin. Demak, bullion ikkita qiymatni qabul qiladi o'ziga. Bular true, qaysiki to'g'ri degani. Va albatta false, qaysiki noto'g'ri degani. Buni albatta bilsa kerak, chunki qiyin so'z emas. Demak, true bu to'g'ri, false bu noto'g'ri. Demak, to'xtadi. True desak, ha, to'xtadi degani. Ya'ni buni biz tasdiqlayapmiz. False qo'ysak, yo'q, to'xtamadi, ya'ni buni inkor qilyapmiz. Xo'p, bu qachon ishlatiladi? Bu ko'pincha biror nimani tekshirayotgan vaqtda ishlatsak bo'ladi. Misol uchun, deylik, nafaqat to'xtadi yoki to'xtamadi. Deylik, misol uchun, bizlar foydalanuvchini o'zimizni dasturimizga qabul qilyapmiz, ya'ni ro'yxatdan o'tkazmoqchimiz va ro'yxatdan o'tkazayotgan vaqtda bizlar deylik email adresini va telefon yoki parolni so'radik va endi buni tizimga kiritishimiz kerak. Foydalanuvchi ro'yxatdan o'tdi. Ana endi tizimga kiritish uchun biz undan yana qaytadan o'sha parolni va email adresini so'rashimiz kerak. Va tekshiramiz. Qani, foydalanuvchi o'zining email adresi, ya'ni ro'yxatdan o'tgan email adresini kirityaptimi yoki yo'qmi? Ya'ni ular bir xilmi? Va kiritayotgan paroli oldingi ro'yxatdan o'tgan paroli bilan bir xilmi yoki yo'qmi? Uni tekshirib, agar hammasi true bo'lsa, ya'ni to'g'ri bo'lsa, unda tizimga kiritsak bo'ladi. Oddiy qilib aytganda, misol uchun mana string qilaman. Email bor menda. Misol uchun Akmaljon abdurahimov@gmail.com. Menda email. Deylik, string, yana parol bor. Deylik, 1 2 1 2 3 bo'la qolsin. Oddiy. Bularni tekshirishimiz uchun biz agar bu to'g'ri yoki noto'g'rimi deb so'rasak bo'ladi. Ya'ni if deb ishlatamiz. If degani bu agar qavs ichidagi berilgan narsamiz to'g'ri bo'lsa, ko'rsatayotgan narsamiz true bo'lsa, ya'ni to'g'ri bo'lsa amal bajariladi. Ya'ni qaysi amal? Aynan mana bu gulli qavsni ichidagi amal bajariladi. Yashab qo'yaman hozircha. Agar bu true bo'lmasa, ya'ni false bo'lsa, ya'ni noto'g'ri bo'lsa, undan keyin ikkinchi amalni tekshiradigan bo'lsak bo'ladi. Else if bilan. Ikkinchi amalni tekshirib ko'ramiz. Agar bu ham noto'g'ri bo'lsa, unda keyingi amalni bajarsak ko'rsatsak bo'ladi, oxirgisi. Misol uchun deymiz. Hozir bu yerda shunchaki if else ishlatamiz. Agar login parol to'g'ri bo'lsa, tizimga kirit, noto'g'ri bo'lsa, tizimga kiritma. Ya'ni qaytadan urinib ko'ring deymiz. Demak, misol uchun mana bu meni deylik ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarim va endi buni kiritayotgan narsam bilan tekshiraman. Deylik, string men kiritgan email yoki men kiritayotgan email. Deylik, ozgincha xato qilaman bu yerda ataylab. Akmal, prosta Akmal Abdurahimov@gmail.com. Yoki mayli. Rahimov va string men kiritayotgan parol 1, 2, 3, 4 qilyapman. Misol uchun. Mana bu yerda tekshiraman. Ma'lumotlar bazasidagi emailim bilan men kiritayotgan email to'g'rimi yoki yo'qmi? Bir xilmi deb so'rayapman, ya'ni tenglik qo'yapman mana. Ikkita tenglik qo'yishimiz kerak. Agar bitta tenglik qo'yadigan bo'lsak, unda biz qiymatni bunga ichiga qo'yapmiz, ya'ni tenglashtiryapmiz, solishtirmayapmiz. Ya'ni bitta bo'lsa solishtirmaymiz, naqora tenglashtirib qo'yamiz. Bu yerda solishtiryapmiz, ya'ni bir-biriga tengmi deb solishtiryapmiz. O'shanda ikkita ishlatiladi.
ya'ni mana bu emailim bilan, ya'ni ma'lumotlar bazasidagi, ya'ni oldin ro'yxatdan o'tgan vaqtda ishlatilgan emailim bilan hozir kirit etgan emailim bir xilmi? Bir xil bo'lsa, misol uchun print ha, siz ro'yxatda tizimga kirdingiz. Tizimga kiritdik mana. Agar bir xil bo'lmasa, unda aytamiz qayta to'g'rini ko'ring. Yoki emailingiz noto'g'ri. Emailingiz noto'g'ri. Yana qaytaraman. Bu deylik, misol uchun, mana bu emailim, bu ro'yxatdan o'tgan vaqtda ishlatgan emailim. Bu hozir esa hozirgina endi tizimga kirish uchun ishlatayotgan emailim. Demak, tekshiramiz. Va bizga ha, siz tizimga kirdingiz, bu degani ma'lumotlar bazasidagi emailim bilan hozir kiritayotgan emailim mos keldi. Mana endi parolni tekshiramiz. Xo'p, parolni men qayga yozaman? Yana bu yoqqa if qilib yozsam ham bo'ladi. Yoki bo'lmasam, birdan ham emailni ham parolni tekshirish uchun men va degan narsani qo'ysam bo'ladi. Va degani bu ikkita mana end, ya'ni va degan belgini qo'yamiz. Va parol, ya'ni bazamizdagi parol bilan, ro'yxatdan o'tgan parolim bilan hozir men kiritayotgan parol to'g'rimi? Bir-biriga mos keladimi? Agar mos kelsa, men tizimga kiraman. Mos kelmasa, men emailingiz yoki parolingiz noto'g'ri deb chiqaraman. Hozir menga nima chiqarish kerak? Men aytayapman va. Demak, ikkalasi ham true bo'lishi kerak. Ikkalasi men bu ichiga kirishim uchun, tizimga kirishim uchun esa men ham emailim, ham parolim to'g'ri bo'lishi kerak. O'shaning uchun men va qo'yapman. Agar men yoki parolim, yoki emailim adresim to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Ikkalasi ham to'g'ri bo'lishi shart emas. Hachabi bittasi to'g'ri bo'lsin desam, unda yoki qo'yishim kerak. Yoki bu, yoki u to'g'ri bo'lishi kerak. Uning uchun men mana bunday yoki degan belgini ishlatsam bo'ladi. Mana bu yoki degan. Men bu yoqqa yozib qo'yaman. Bu va degani yoki degani. Tushundingmi? Endi bundan xohlaganimizcha chiqib ketsak bo'ladi. Bir nechta amallarni tekshirib ketsak bo'ladi. Tushundingmi? Demak, lekin men tizimga kirishim uchun esa ham emailim, ham parolim to'g'ri bo'lishi kerak. O'shaning uchun men va'ni qo'yaman. Demak, run tugmasini bosaman. Emailingiz yoki parolingiz noto'g'ri. To'g'ri, chunki meni emailim to'g'ri, lekin parolim noto'g'ri kiritdim. Bu oldingi ro'yxatdan o'tgan, ro'yxatdan o'tishda ishlatgan parolim, bu hozir men kirayotgan paroli. Demak, bir-biriga mos emas. O'shaning uchun menga emailingiz yoki parolingiz noto'g'ri deb chiqardi. Boolean mana shunday ishlaydi. Ya'ni biror nimalarni solishtirayotgan vaqtimiz ishlatsak bo'ladi.